Sassiq ko'rpangdan turda, sen xo'rozlarga qara, men kaptarlarimga qarayman. Bo'ldi. Voh, ko'pchi keldi kaptarlarga. Ko'pchi. G'ani! Dada, mishiq olib keldim, sichqonlar ko'payib ketib qolibdi. Ye, men dushmanimni olib keldimmi mishiq? He, big'illatib qo'yaymi, big'illatib. Yo'qot mishiqni. Shu yildan beri mazzam yo'q. Davlenam ko'tarilibdimi yana? Tog'a, cho'ta, sizni yuragingiz urmayaptimi umuman? Sovug'ingiz oshib ketibdi, tog'a. Bitta katta sho'rva qilib ichib yuboring, o'ng'narib ketasiz. I, a men siyib kelay. I, ha, doktor aka, bo'ldimi? Dadangizni sovuq oshmagancha nervinniy ekan, a, nervinniy. Katta sho'rva ichin deydi ya. Dadangni bo'yni qiyshiq emasmi? Yo, dadam kaptarvoz, osmonga qarab yer chopadi. Yana chuzuk keldi, chuzuk, chuzuk keldi. Ol, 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 ol. Ha, Gulbodam. Bu yil sendan zo'r bo'la olaman, bodam. Dada, men ham 33 ga kirdim. Men ham uylanay, bola chaqali bo'lay men ham. Meni bozorga olib chiqib sotchi olarmikin? Uylanib olasan. Hombre muy honrado que me gusta lo mejor.